Oyoq cho'zib yotibman qayerlardadir. Bu 16 kilometrdan aeroport nima edi? Sheremetyevoga bor deyapti borku. Yana shu yoqqa aeroport Sheremetyevoga borsak borku, mana shu yerda qo'raxona bor. Mana qo'ylarni qamab qo'yamiz-ku qo'tanda. Ana shunday jeri bor ekan, hamma mashinalar borib shu yerda turar ekanda keyin borar ekan. Men u yoqlarga bormayman. Menga shu yerdan ber. Men unday bachcha emas. Borib, u yoqqa kutib o'tirib, po'qlarni jeysang kerak bo'lsa. Menga shu yerdan ber, mana tumshug'im tagidan ber, mana uydan ber. Yoki mana mashina egasi заказ qilsin, mana mashina egasi заказ qilsin. Bu ukkarning bolasi endi hiyla qilyapti borku. 7 kilometr 300 metrga borsang deyapti. Nima Putilkovo degan yerga borsang baxting ochiladi deyapti. Ekko po'qlarni jeysang kerak bo'lsa borku. Po'qqanani jeysang kerak bo'lsa, hozir men shu yerdan bir xo'rozni ushlayman-ku. Ko'nglim sezayotirda. Bu yerda bitta men. Hozir bir 15 minutdan beri o'tiribman, bironta taksi o'tgani yo'q-da. Hali bitta kelyapti-ku. Yovona bilaman. Voy! Kangnim bor mana. Nimasi kam ekan kangnim bor-ku. Biri yuribdi. Нахуй bular пешком borsin, блядь. Yovona блядь. Biz katta kayfi bilan olamiz. Повышения sining kayfi boshqachada bor, kattasi bor boshqachada bor. Jotamiz. Ovchiga o'xshab poylab deydi-ku.